Aycan! Aycan! Hazır hazır! Geliyle, geliyle! Gece gece geliyle. Assalamu aleyküm. Ye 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 ye. Selamun aleyküm. Kelile kelile. Assalamu aleyküm dedecan. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Yaşasınız. Abu, dabdalı bobdu peşene. Çoxudu mu bir dene? Yok endi. Xotinimni haydovdim. Shartta peshanaman devorga toq qilib urildi de. Ajab bo'pti. Battar bo'lsin. Assalomu alaykum. Shunaqa bo'lish kerak edi. Bundan battar bo'lsin. Yo'q, yo'q, yo'q. Unaqa emas. Uzr, oyjon. Avlar. Oyjon demang meni. Taka saltang. Oy, oyjon endi keling endi. Oy demang dedim. Opoqi demaymiz-ku. Ha? Nima deymiz? Oyjon keling endi. Opoqi demaydi, qiz olsan sana meni. Oy. Oyjon, men qarang mayli. Biz ham farzandlarimizni, xotinlarimizni olib ketgani keldik. Xotin yo'q senlarga. Bola chaqqa ham yo'q senlarga. Oyjon uzr, to'g'ri biz janjallashib qoldik. Har bir oilada bo'lib turadi-yu bunaqa holat. Ali do'kon ro'molini. Necha oshirib otdilar. Keling, bir qoshiq choy qoshiqda qonimizdan keching endi, keling. Uzr. Ey, senlarda qon qoptimi? Menda bor, menda bor. Bojamda kamroq bo'lsa kerak. Kechiraverib, kechiraverib mana bundoq bo'ldim. Qani ikkalang ham tuyog'ingni shiqillat. Oy. Shiqillatsa tuyog'i qanday bo'ldi bu yoq degan ekan Marg'ayon. Siz hazillashmang. Bo'ldimi? Maqol yo'qmi bu yoqiga? Dadajon? Yo'q, nima edi? Unaqada ketdik endi bu yoqiga. Kechirmasangiz kechirmang. Tushundingizmi? Ana dadasi haqiqiy basharasi ochildi. Mana meni basharam shunaqa. Endichi bu yoqiga. Xotinlaringiz, qizlaringiz kechirasiz. Yostiq qilib yoting. Ey, ajab bo'pti. Kerak bo'lsa yostiq qilaman. Kerak bo'lsa erga ham berib yuboraman. Voy. Qidirib yuribdi qizlaringizni ko'chada odamlar. Erga berib yuboravering. Laloni ham berib yuboraman. Erkak bo'ling. Ey, erkak bo'ling. Men bugundan e'tiboran devor qurildi. Lekin siz bilan bojaligimcha qolaman. Yuring. Ey, yuring, yuring. Ey, menga desa umuman qaytib kelmalaring. Xo'pmi? Qaytib ham kelmaymiz bu yoqiga. Gapingiz bormi? Qadam bosmaydi. Laloga salom aytib qo'ying. Salomi boshingdan qolsin. Ket. Qorayni ko'rsatma ikkalangam. Umuman qadamingni bosma. Bekor qildingiz, oyijon. Dadajon. Ana 30 mingni keyin berib yuboraman.